barchamizni sog' salomat asrash uchun o'zlari jar yoqasida yurishga majburlar bor. London qirollik shifoxonasidagi 547 yotoqdan 400 dan ortig'i COVID bemorlari bilan band qilingan. Koronavirusning ikkinchi to'lqini cho'qqisiga chiqqan vaqti biz Britaniyaning eng yirik intensiv terapiya bo'limlaridan birining xodimlari bilan 10 kun birga yurdik. London uyquga ketarkan, London qirollik shifoxonasida tungi smena boshlanadi. Hamshira Karlin Kelly uni o'z tabiricha yib bitirayotgan ishiga yo'l oladi. Uyqudan turib, qayerga borishingiz kerakligini eslaganingizda g'ashlik paydo bo'ladi. Biz ojiz va darg'azabmiz. Jonlantirish bo'limi maslahatchi Nick Bunker qulog'igacha muammolarga botgan. He's got COVID and he's had a stroke. Navbatchiligining har bir soatida yangi COVID bemori qabul qilindi. Shunday qilib endi muammoga duch kelamiz. Chunki ortiqcha yotog'imiz yo'q. Tungi smenadan oldin 5 ta karavotim bor edi. Qo'shni xonada 2 bemor yotqizilishini kutib turibdi. Yana biri keldi. U endi qayerga boradi? Maxsus xonalardagi bemorlar kislorodni niqob yordamida oladi. Ularning ahvoli nazorat ostida. Biroq o'pkaga sunniy yo'l bilan havo yuborishga ehtiyoj paydo bo'lishi mumkin. Ilk martasida juda sodda edi. Ikkinchi to'lqin bo'lishiga amin emasdim. Hech qachon bunchalik ko'p og'ir bemorlarni qabul qilamiz deb o'ylamagandim. Hech qachon. Nick Bunker shifoxona bo'ylab tarqalib ketgan jonlantirish bo'limidagi 130 nafar COVID bemorlariga qarashga yordamlasharkan, Karlin va boshqa xodimlarni tekshiradi. Pandemiya boshlanishidan oldin jonlantirish bo'limida 40 dan ortiq yotoq bor edi. Endi esa unga yana ko'proq kerak. Martin Freeborn biz bilan gaplashmoqchi ekanligini aytdi. Rafiqam hayot uchun kurashib vafot etdi. It was a mixture of COVID and an COVID va infeksiya birgalashib uning umriga zomin bo'ldi. Finally finished her off. Uning ismi Helen va yoshi 64 ta edi. Please wake up. Iltimos, ko'zingizni oching. Iltimos, o'ta ehtiyotkor bo'ling. O'zingizni asrab qolish oson emas. Umringiz biznikiga o'xshab yakun topmasin. Iltimos, bu rasmda 3 nafar nevaram, 3 qizim bor. Orqada rafiqam qarab turibdi. U buva bo'lishni yaxshi ko'rardi. Bu qayg'uli voqea. Shunday emasmi?